Assalomu alaykum. Kod uzuvchi maxsus Spring JDBC darslariga xush kelibsiz. Yana mata assalomu alaykumlar. Sizlarni Spring JDBC darslarida ko'rganimdan bog'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa Spring JDBC da library loyihasini qilishni boshlaymiz. Xo'p, shu darsgacha sizlar bilan Spring JDBC ni barcha shu kerakli mavzularni hammasini o'rganib bo'ldik. Va o'tgan darslarda shu contact manager projekti asosida o'sha o'rgangan o'sha narsalarimizni ozgina praktika qilib oldik, ya'ni praktikada o'sha bitta kichikroq loyihani bajardik. Xo'p, endi sizlar bilan shu darslar davomida ko'p aytgan edim, oxirida shu library loyihasini qilamiz, library loyihasini bajaramiz deb ko'p aytgan edim. Endi mana shu bugungi keldik, ya'ni bugun xudo xohlasa Spring JDBC da library loyihasini bajaramiz. Ammo bitta no qismi bor. Bu loyihamiz bizda yozib bo'lingan, ya'ni 0 dan u yozishimiz shart emas. U qisman yozilgan. Biz o'sha loyihani borib, faqatgina repository qismini o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Bu videoni shu library loyihasini qilamizmi yoki boshqa loyihani qilamizmi deb ko'p o'ylandim oxirgi kunlarda. Qanday qilsak bu yaxshiroq bo'lardi? Studentga shu talabaga zektirmaslik uchun qaysi birini qo'yganimiz ma'qulroq? Ya'ni chala yozilgan loyihani davom ettirishmi? Chala yozilgan loyihani bir qismini o'zgartirishmi yoki umuman loyihani 0 dan ko'tarib yozish yaxshimi deb ko'p o'ylandim. Endi men oxirida shu loyihani 0 dan ko'targanimiz ma'qulligini topdim. Ya'ni bildim, o'sha bilardim, lekin men shunga qaror qildik, ya'ni loyihani 0 dan ko'taramiz dedik. Ammo biz library loyihasini emas, library loyihasi uchirib ketyapti, ko'p epizodlarda ishlatildi. Biz boshqa bitta loyihani, ya'ni Atto loyihasini xudo xohlasa Spring JDBC dan 0 dan ko'rib alohida video darslik qilib chiqaramiz. Inshaalloh. Bu ham juda zo'r bo'ladi. Barchasi 0 dan, ya'ni bo'sh projektdan, empty projektdan boshlab shu ancha loyiha ishlaydigan darajaga hammasi yoziladi. Xo'p, ammo biz o'sha videolarda va'da qilganimdek, Spring JDBC dan shu library qilamiz dedim. O'shani bugun sizlar bilan ozmas introduction qilaman. Shu tasklarni yozib qo'yaman, nima qilish kerakligini bajaraman. Masalaga shuni tushuntirib qo'yaman. O'zlaringiz o'sha loyihani yuklab olib, uni nimadan Spring JDBC ga o'girib qilishni qilsangiz bo'ladi. Va hokazo, nimagadir til aylanmay qoldi, ovoz ham bug'ilib qoldi, nimagadir ko'cha sovuq, qor yog'yapti, qishni naqd 15-16 kuni va hokazo. Ko'p gapirmaymiz, endi loyihaga o'tamiz. Demak, loyihamiz mana oddigina loyiha, juda ham qiziqarli loyiha. Loyiha qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, shu kutubxonada kitob oldi berdi jarayonni bajarish uchun ishlatiladi. Ya'ni student keladi, qandaydir kitobni so'raydi, o'sha kitobni olib ketadi. Ma'lum bir kun, har bir olingan kitob ma'lum bir kundan keyin qaytarilishi kerak bo'ladi. Studentlik o'sha sistemaga login bo'lib kirsa, sen mana bu kitoblarni olgansan, mana bu kitoblarni topshirishing kerak deb chiqarib turadi. Lekin student o'sha kitoblarni topshirishi mumkin, topshirgan payti mana o'sha bu kitobni falonchi so'ra topshirdi, hokazo hokazo degan tushunchalar bor. Bundan tashqari loyihada admin bor, staff bor, ya'ni student bor, ya'ni rollarimiz bir nechta rollarimiz bor. Adminlar shu kitob qo'shish, ishchilarni qo'shish, kategoriyalarni qo'shish kabi ishlarni bajaradi. Stafflarimiz faqatgina kitoblarni qo'shadi. Shu kitob oldi berdi jarayonlarini ko'rishlari mumkin. Studentlar faqat kelib o'zini ma'lumotlarini ko'ra oladi va shu o'zini olgan kitoblarni ko'rishi mumkin, yangi kitoblarni olishi mumkin, kitoblarni qaytarishi mumkin. Xo'p, loyihani mana shu nimani, loyihani mana shu turgan holatini sizlarga shu video hub portalida o'sha videoni tagida link bo'ladi. O'sha link orqali bularni yuklab olasiz va mana shu loyihani o'zingiz 0 dan Spring JDBC ga o'girib ketsangiz bo'ladi. Demak, birinchi navbatda loyihani ozmos o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Mana bu talablari, mana shu talablar orqali, mana shu talablar asosida mana bu loyiha qurilgan. Mana shu talablarda ko'rsatilgan menyular chiqadi. Endi buni hozir Spring JDBC da biz 0 dan qurganmiz. Mana shu loyihani Spring JDBC ga kim mana shu videoni ko'rgan bo'lsa, malatsiy loyihani 0 dan 50 nechta darsdami bilmadim, o'zini qurilgan. Juda ham maydalab chiroyli qilib yozilganmiz. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishni maslahat beraman. Xo'p, va hokazo. I mana shu loyihamiz hozirda shu mana shu turishini o'zida Spring Core'da yozib bo'lingan. Faqatgina o'sha ma'lumotlarni saqlash uchun u tekst fayllardan foydalanadi. Ya'ni repozitoriyga borsak, mana qaranglar, masalan, bookni save qilmoqchi bo'lsak, uni o'zini nimasi bor? Book tekstga o'sha kitobimiz bizni saqlab qo'yadi. Ya'ni kitobning ma'lumotlari book tekstga saqlanib qo'yadi. Endi mana bu yerda kalla qo'yib ketilgan, ID mana bu yerda ID plus plus deb osib ketilgan, boshqacha qilinishi kerak edi, lekin
Bu kıska şu yeçim bolgan üçün şaka turup qalas. Bu bitta bug'i, o'sha bug'ning ya'ni xatoligini to'g'irlab ketishimiz kerak bo'ladi. Umuman, biz endi nima qilishimiz kerak? Mana shu metod ishlayapti, zo'r, ammo shu metodni endi faylga emas, SpringGDBC orqali ma'lumotlar bazasiga yozadigan qilishimiz kerak. Ya'ni topni ma'lumotlari endi ma'lumotlar bazasida bo'lishi kerak. Mana shu jarayonni sizlar bilan yozib chiqishimiz kerak. Demak, asosiy qiladigan ishingiz, chunki buni siz qilasiz, men buni bajarmayman. Asos qiladigan ishingiz shu repository klasslardagi metodlarni Spring GDBC-ga o'girib chiqish. Hamma shu metodga kirib, o'sha metod nima ish qilishini topib, o'sha metodni Spring GDBC-ga yozib tushsangiz bo'ldi. Masalan, get by name degani, masalan, kategoriyada, masalan, kategoriyani nomi bo'yicha topib return qilar ekan. Agar nom bo'lsa, o'sha nom return qiladi, bo'lmasa null return qilish kerak. Ya'ni nomi bo'yicha kategoriyani topib, o'sha kategoriya obyektdan return qilish kerak. Hop, mana bu yerda yozilgan logikasi bo'yicha u fayl kategoriya text fayldan qarayapti, ya'ni stream bo'yicha olyapti, va qator-qator o'shani split qilib qarab chiqyapti. Agar topilsa, o'sha nimani, o'sha streamni DTO'ga o'girib, hatto to degani bor, ya'ni o'sha stringdan qatordan bo'lib-bo'lib kategoriya uchun obyektini yasab, o'sha obyektni return qilyapti. Endi biz uchun bu joy shart emas. Chunki biz buni nimaga o'girib chiqamiz? Spring GDBC'ga o'girib chiqasiz. Xo'p, i mana shuni mana bu narsani javob bilish shart emas, agar tushunmagan bo'lsangiz, lekin mana shu metodni umuman to'liq qaytadan yozish kerak bo'ladi. Ya'ni ma'lumotlar bazasiga ulanib, o'sha yerdan nomi bo'yicha kategoriyani topib, return qilish kerak. Agar kategoriya topilmasa, null return qilish kerak bo'ladi. Save metodda masalan deylik, o'sha kategoriya keladi, o'sha kategoriyani ma'lumotlar bazasiga yozib qo'yishimiz kerak. Mana bu joyda tekstga yozib qo'yilgan ekan va hokazo. Shunday qilib barcha metodlarni qaytadan yozib chiqish kerak bo'ladi. Ya'ni уже ma'lumotlarni SpringDB orqali ma'lumotlar bazasida saqlagan chiqish kerak. Xo'p, bu yerda faqatgina shu faylga yozilgan qilib yozib qo'yilgan. Xo'p, mana dasturni ishga tushirsak, mana bu dasturni bu maslahat beraman shu kodni olib turib buni o'rganib chiqishni. Chunki ishda har doim siz borsangiz, masalan, sizga bo'sh proyekt, ya'ni yangi noldan yozilgan proyektni sizga berib qo'ymaydi. 95% oldinda yozilgan loyihani sizga beradi. Siz o'sha loyihani o'qib, o'rganib, o'sha loyihaga qo'shimchalar qo'shishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Ya'ni shu siz albatta buroning kodini o'rganib, kerak bo'lsa uni xatosini topib, uni to'g'irlab, yangi feature'larni qo'shishni bilishingiz kerak bo'ladi. Demak, loyihamiz oddiygina Spring Core'da yozib qo'yilgan, mana config klassimiz bor, annotation basic konfiguratsiya qilingan. Demak, main controller o'sha IO containerdan olinyapti va uni start method chaqiryapti. Start method chaqirilgan paytda keyin mana shu ishlatib ko'rsam, demak, main controllerimiz bizda controller annotatsiyasi yozib qo'yilgan. Mana bu joyda bizda shu dependency bor va ular hammasi avtovalid qilingan. Xo'p, i start method chaqirilganda init metodlar chaqirilgan. Ya'ni mana bu init create faylda borib, mana shu fayllar bo'lmasa, o'shalarni borib create qilib kelgan. Buni chiroyli yozsa bo'ladi, bu shogirdlar shunaqa qilib yozib qo'yibdi, rozi bo'lasiz. Hop, i init admin, masalan, init admin nima ish bo'lyapti? Hop, logini bor ekan, ya'ni sistemada bitta odam bo'lishi kerak. Bu sistema yongan payti, agar sistemada umuman user bo'lmasa, bitta userni o'zi insert qilib qo'yadi. Admin, главный админ bo'ladi. O'sha admin bizda shu sistemaga login bo'lib kirib, o'sha sistemada ishlaydigan odamlarni shu ro'yxatga kiritib, hokazo hokazo ishlarni bajarib keturadi. Demak, bizda mana loginimiz bor. Bu ham metodimiz mana shu loginlar profil bor yoki yo'qligini aniqlayapti. Masalan, repozitoryning get by login metodiga shu admin jon logini berildi. Mana bu joyda o'sha loginli profil bizda bor yoki yo'qligi tekshirilyapti. Agar bo'lsa, o'sha profil return qilinadi, agar bo'lmasa, null return qilinadi. Xo'p, null return qilsa, demak, unaqa profil yo'q va o'sha profilni yaratishimiz kerak bo'ladi va o'sha profilni create qilyapmiz. Agar null kelmasa, ya'ni qandaydir obyekt kelsa, demak, profil bor va o'sha profil ma'lumotlar bazasiga qo'shib, ya'ni tekstga qo'shilmaydi. Xo'p, mana bu yerda o'sha tekstlar yaratildi, bular ham sizga yaratilishi kerak. Mana menda hozir o'sha nimalarni yaratib qo'ydi, adminlarni, studentlarni yaratib qo'ydi. Xo'p, loginlarni, parollarni biz MD5da shifrlar mavzu joyiga yozib qo'yibmiz. Xo'p, i bo'ldi, shu ishni bajaradi. Xo'p, init test student ham mana shu test studentni, agar ma'lumotlar bazasida bo'lmasa, bu ma'lumotlar bazasida o'sha tekstda bo'lmasa, biz qo'shib qo'yamiz. Buni videoni ikkinchi marta olyapmiz, chunki ovoz ketib qoldi.
Xullas, o'sha narsalar bitta init bo'lib ketyapti. Endi submetni kesak, submetda demak, loopda turibdi, ya'ni dastur ishga tushganda sizga mana bunaqa alohida bitta menyu ko'rsatiladi. Ya'ni mana shu show menyu degan joyga borsak, mana mana shu menyumiz ko'rsatyapti. Biz kiritgan songa qarab qaysidir switch case ishlatiladi. Masalan, biz hozir deylik, book listni ko'rmoqchi bo'lsak, birni bossak, ya'ni kitoblar ro'yxatini birni ko'rmoqchi bo'lib birni bossak, bizga borib o'sha kitoblar ro'yxatini hammasini chiqarib berdi. Ya'ni mana bu yerda book servisni all methods chaqiradi. All methods ga bordi, u borib book repositoriydan barcha kitoblarni olib keldi. Barcha kitoblarni book textdan hammasini olib, o'sha servisga return qildi. Servisda ularni shippulatib konsolga chiqarib qo'ydik. Va hokazo. Deylik, biz login qilmoqchimiz, to'g'riga bossak, xo'p, mana bu menda adashmasam yozib qo'yilgan edi. Mana admin jon 1 2 3 4 deb, masalan, admin jon 1 2 3 4 deb yozib qo'ysak, login va password xato bo'ldi, qaytadan yozamiz. Admin jon 1 2 3 4 5 ham bor. Boy 5 listni chiqardik. Va mana o'sha admin bo'lib login bo'lib kirganimizdan keyin sistema bizga o'sha admin ko'rish kerak bo'ladigan menyuni chiqarib berdi. U menyuda biz bu kategoriya student profillarini boshqarishimiz mumkin bo'ladi. Demak, sistemaga admin login bo'lib kirsa, unga admin menyu ko'rinadi. Student bo'lsa, unga faqat student menyu ko'rinadi. Agar deylik staff bo'lsa, ishchi bo'lsa, unga shu kitoblar menyulari ko'rinadi. Faqat o'zining hammasining o'zining alohida alohida menyulari bor. Har bitta o'sha profil o'sha menyudagi yozilgan nimadirlar bilan ishlashi mumkin bo'ladi. Va hokazo. Loyiha katta, kichik emas, ammo juda ham qiziq. Endi loyihani hozir tushunib chiqishga biroz vaqt ketib qoladi. Hozir o'rganib chiqaman desangiz, biroz vaqtingiz ketadi, ammo mana shu loyihani albatta o'rganib chiqing va mana bir repozitoriydagi metodlarni qaytadan barchasini o'zingiz yozib ko'ring. Masalan, qayerdan boshlaymiz desa, masalan, keling mana bu kategoriyadan boshlaymiz. Ya'ni birinchi navbatda hozir profildan boshlash kerak edi, chunki biz sistemaga login bo'lib kirdik. Endi shu login bo'lganda hozir bizda keyin mana shu hozir login jarayonini ko'rsak, to'g'ridan bo'lsa, mana login bo'lib kirdi. To'g'riga boramiz. Xo'p, mana bu yerda login parolni olib turib, bizni out servisga jo'natyapti. Out servisda shu loginli, shu loginli profil bor yo'qligi tekshiriladi. Mana mana shu birinchi mana shu metodni biz hozir SpringDBC da ma'lumotlar bazasiga ulanib, shu loginli user bor yoki yo'qligini aniqlaydigan va return qiladigan metod qilishimiz kerak. Agar shu loginli user bo'lsa, shu userni return qilamiz, ya'ni profilni agar bo'lmasa, null return qilib yuborishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ishni aynan mana shu get by logindan boshlasak bo'ladi. Xo'p, get by logindan boshlaganimizdan keyin deylik, qolgan joyiga tegmasdan mana orqaga qaytib kelsak-da, login jarayoni bo'ldi. I login bo'lganimizdan keyin, demak, masalan, kategoriya qo'shish yoki kitob qo'shish menyularini ishlatib ko'rib, o'sha menyularga javob beradigan repozitoriyani birma-bir ishlab ketsak bo'laveradi. Va hokazo. Umuman, birinchi navbatda o'sha metoddan boshlashdan oldin konfiguratsiya qilish kerak. Mana bu yerda SpringDBsini konfiguratsiya qilib, data source'dan konfiguratsiya qilib, i ana esimizdan chiqib qolyapti degan ekan. Mana bu yerda initlarimiz bor edi ishlashdan. O'sha initlarni birinchi navbatda bajarib chiqishimiz kerak. Ya'ni tablelarni yaratish kerak mana bu joyda. Init adminda shu admin bor yoki yo'qligini tekshirish kerak, hokazo qilib, shu bosqichma-bosqich SpringDBsiga o'g'irib chiqishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, men buni qilmayman, faqat sizlarga hozir bitta video shuni tast sifatida beraman. Buni o'zingiz yozib, o'sha agar savollaringiz bo'lsa, supportdan so'rashingiz mumkin. Albatta, supportdan hozircha o'zim o'sha supportda o'zim shu metodni ishlashida yoki mana loyihani ishlashida tushunmovchilik bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, albatta so'rashingiz mumkin bo'ladi. Shu barchasini shu siz mana shu loyihani SpringDBsiga muvaffaqiyatli o'g'irishga qo'ldan kelgancha xudo xolisa yordam beramiz. Xo'p, loyihani demak o'sha linkda olsangiz bo'lar ekan, kimdir menga yozdi, Telegram yonib qolgan ekan. Nima uchun buni bajarmayapmiz? Chunki barchani hozir bunga diqqati yetmaydi, sabri yetmaydi. Ya'ni loyihani o'qib chiqib o'rganib, uni qaytadan faqat bir qismini SpringDBsiga yozish yozishga. Bu bir muncha sal qiyinroq ish, ya'ni boshlangich nimalar uchun juniorlar uchun sal qiyinroq ish bo'ladi. Ammo ixlos qilsangiz, harakat qilsangiz, yozsa bo'ladigan narsa. O'shuning uchun maslahat beraman, yozib chiqishni. Qiyin emas. Xo'p, ammo qolganlar uchun sizlar xafa bo'lmanglar. Endi qolganlar degani men buni qilish xohlamaganlar, lekin men maslahat beraman buni bajarishni. Buni bajarib bo'lganingizdan keyin xudo xohlasa Atto degan loyihamiz bor. O'sha Attoni biz noldan SpringDBsida o'zimiz yozib chiqamiz. Ya'ni mana shu menyularini, ishlashlarini, hokazo, barchasini
yangi loyihani GDBC'da nuldan chiroyli yozib chiqamiz. U ham zo'r bo'ladi, u ham shu videolari birmuncha ko'p bo'ladi. Xudo xolasa va albatta shu Spring GDBC'ni mushni qilib o'rganib olsak bo'ladi. Xudo xolasa. Xo'p, shuning bilan keyingi mana shu joyda videoni to'xtatsak, albatta kanalimizga a'zo bo'lish ishingizdan chiqmasin. Ko'pchilik shu videoni ko'radi, lekin like bosmaydi, subscribe qilmaydi. Siz unaqa qilmang, siz mazgi bo'lmang. Albatta like bosing, albatta kanalimizga a'zo bo'ling va keyingi darsda, endi keyingi darsimiz keyingi modulda Xudo xolasa ko'rishguncha xayr deyman. Shuning bilan sizlar bilan Spring GDBC'ni hozir tugatamiz Xudo xolasa, ammo keyinchalik yangi mavzular bo'lsa, yangi nimadir studentlar qiynalgan joylari bo'lsa, ular uchun alohida videolar yoziladi va mana shu ro'yxatga yana qo'shib boriladi. Xo'p, videoni to'liq versiyalarni, mana shu kursning to'liq versiyasini video xab portalidan topishingiz mumkin bo'ladi. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.